Assalomu alaykum, hurmatli liderlar va atom ishtirokchilari. Bugun mana Iqbol opam Koreyadagi sponsorimiz tomonidan yuborilgan promotion sovg'ani Miqoy opam komandalaridan olib oldim. Endi buni ochib ko'ramiz. Avvalambor rahmat kattakon Iqbol opa, shunaqa bizani boshlab o'tgan ishimizni qo'llab-quvvatlab, har xil motivatsiyalarni ichimizda olovni ulg'ayotgan ishingiz uchun kattakon rahmat. Xudo xolisa, bundan yaxshi natijalarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu 5 etapkali naborimiz ekan. Ichida hozir ochib ko'ramiz. Lekin antiklar narsa ekan. Buni suvenirlarga ham qo'ysa bo'lar ekan. Bu lotion. Bu toner. Bu essensiya ekan. Malikka kichkinagina shirangina mini krem. Bu ko'z uchun ekan. Bu yuz uchun krem ekan. 5 nabor. Va yana qo'shimchasiga mana bunaqa idishchasi bor ekan, atomini. Удобный. Дорожный набор deb nomlangan ekan. Ya'ni yo'lga ketayotganda shunday shart-shart solinadi ichiga, ichiga albatta taro yoki oynacha solsa ham sig'ar ekan. Ichida bunaqa emblemasi bor ekan, atomini o'zini. Albatta bu yuborgan promotion sovg'alaringizni ishlatib ko'rib, o'zingiz sinab natijasini bo'lishaman va rostdan ham Atomy kompaniyasi haqiqatda insonlarga yoqadigan mahsulotlar ishlab chiqarishda davom etyapti. Bu yog'iga xudo xolisa, biz Atomy bilan birgamiz.